Onajon demayman, man sizni onangiz emasman. Bitta savolim bor sizga. Men sizlarga nikoh o'qitishga ruxsat berganmanmi? Yo'q. Nima uchun siz aytdingiz, ruxsat bergan, nikoh o'qitishga dedingiz? Nega yolg'on gapirdingiz? Ruxsat bermaganlar dedim. Ruxsat berganlar degan ekansiz o'sha yerda ko'pchilik odam. Xo'p, u gapdan o'tdik, u savolga javob oldim. Kuzatuvchilar eshitinglar. Avalasi 25 yoshga kirgizish, bolani tug'ib, katta qilish har bitta insonga emas bu narsa. Ayol ham, erkak ham, ota-ona hech qachon bolasini yomon rohatini ko'ray deydi. Ikkinchidan, men bolamni xudo xolasa oqlab beraman. Agar Sherzod siz aybdor bo'lmasangiz, nega yuzingizni yashiryapsiz? Men xudo xolasa oqlab beraman. Men bu daftarni hozir ichini ochmay qo'yavering deb meni Avazbek aytdilar. O'shaning uchun men hurmat yuzasidan Avazbekni juda qattiq hurmat qilganim uchun ochmayman. Satmayman hozircha. Lekin qizimni kecha men to'g'ri, men Avazbekka aytuvdim. Hamma aytgan qiziqqan savol. Men iltimos meni bolamni olib kelib beringlar deb aytganman o'sha payt shok ahvolda, lekin men qizim kecha uyga kelgandan keyin, ko'rganimdan keyin bu narsani men doskонально sizlarga hozir ayta olmayman, chunki biz prokuraturaga beramiz, xudo xolasa Toshkentga hamma narsani yig'ib beramiz. Qaytadan agar ekspertiza qilinadi desa, men qizimning qabrini ochirishga ruxsat beraman. Qaytadan qildiramiz. Bu yerda Avazbekni, Setorani, Faridaxonni, yana bir ko'p ayol qizlar o'shetlik, yana ko'p erkaklar ham chiqdi menga yordam beramiz deb hammalariga minnatdorchilik bildiraman. Bu yerda ularning hech qanaqa aybi yo'q, bu yerda ularga hech qanaqa ortiqcha gap gapirmanglar. Endi bu nima demoqchiman? Hozir biz shok ahvolda, bular ham menga doskонально aytmagandi. Men ham mana kelishib oldik. Akasi 20 kunda ekspertiza polniy javoblari chiqar ekan, telefondagi narsalar chiqar ekan, hamma narsalarning javobi, kameralarniki chiqar ekan asta-sekinlik bilan mana bir oyning ichida. Endi faqat men sabr qilishim kerak ekan. Endi qiyin bo'lsa ham sabr qilaman bu narsaga. Men sabr qilib shu narsani kutaman, lekin buni orasida men tengma-teng, yaxshilab eshitib olinglar, hadeb savol bermanglar. Tengma-teng men buni orqasidan Sherzod bilan Sirojiddinning ustidan ish olib boraman prokuraturaga. Faqat osganlik bo'yicha emas, yana osgan bo'yicha beryapti prokuraturaga demanglar. U qizimni psixически ichiga kirib borgani uchun, qizimni har xil qo'rqitib, rasmlari bilan qo'rqitib, qizimni narsalarini olib, foydalanganlari, hamma isbotlarim qo'limga yetib kelgani uchun men bu narsalarni Toshkent prokuraturaga beraman. Xudo xolasa ruxsat berishsa prokuratura, biz bularni internetga chiqaramiz. Hozircha chiqarmaymiz bu narsalarni. Menga telefon qilib so'ramay turinglar bu narsalarni, vaqti soat keladi. Agar ruxsat etsa biz chiqaramiz, oqlansa o'sha oqlashga harakat qilamiz. Agar ekspertiza ham qilinadi, bo'ladi bu narsa desa qilinadi. Endi ekspertizada menga ko'proq ekspertizada nima deyilyapti degan savollaringga javob. Ekspertizada tashqi tomondan zarar yetkazilgan, lekin qanaqa jismligi aytilmagan. Erta bular ro'mol bilan deyilyapti. Qanaqa jismligi neizvestna deyapti. Demakki, kelganlaring uchun hammalaringga rahmat, duo qilayotganlaring uchun rahmat. Menga oson emas. Sizlar o'ylamanglar, hozir o'tirib shang'illab gapiryapti. Men o'zimni o'tganini o'zim bilaman. 25 yoshga 2-3 yosh bolalaringni yetkazinglar, ko'ring. Avalasi bu narsa hech kimga tilamayman, hattoki dushmanimga tilamayman. Hech kim bolasini taqdirini yozib qo'ymagan hech qayerga. O'shanaqa ekan, hech kimga bu narsani tilamayman. Hammamiz o'zimizcha bu ishni qo'zg'ashga haqqingiz bor, mayitni tekshirtirishga haqqingiz bor, agar ana bo'lsa deyishdi. Hammasini qildiraman. Men qizimni albatta oqlayman, chunki qizim yashashga qizida, yaxshi yashashga odamlar o'ylaganchalik yomon qiz emas edi. Buning uchun hali javobgar chiqib keladi. Men bunga ishonaman. Men sezaman buni. Bunga juda ham ishonaman. Bunda menga mana Avazbek so'z berdilar, yordam berishga. Agar haqiqatan shunaqa bo'lsa, opajon yordam beraman dedilar. Rahmat.